nima qildimi? Doktorlar yozib bergan dori ancha qimmat ekan. Men esa pulim unga yetmaydi. O'g'lim operatsiyasiga esa pul juda zarur. Bugun o'rtoqlarim choyxonaga chaqirishgan. Balkim o'shalardan so'rab ko'rarman. Balkim Akmaldan so'rab ko'rarman. Hozir Akmalning ishlari juda zo'r. Nechilik qadrdon o'rtog'iman. Yo'q demasa kerak. Tavakkal borib ko'raveraychi. Xudo xohlasa, hammasi yaxshi bo'ladi. Hozir borib Akmaldan pulni olaman u o'g'lim operatsiyasiga boraman. O'rtoq, rosa omading kelgan bo'lasan-da. Oshig'ing olchi. Qo'ling hamma yoqqa yetadi. Bunga yetish oson bo'lmadi. Bilasan-ku nima ishga qo'l ursam, albatta uddasidan chiqaman. Bilaman, bilaman. Mani o'rnimda boshqasi yepla olmagan bo'lardi. Ishni ko'zini bilish kerak, Xumbar. O'zi bilardim. Hech kim senga ishonmaganda ham, men ishonganman. Do'stim, sen meni qiyomatli do'stimsan. Hech qachon sendan voz kechmayman. Nima kamchiliging bo'lsa o'zimga ayt. O'zim hal qilaman. Bo'ldi, gap yo'q. Gap yo'q. Boringa shukr. Hali bolalarga aytaman, plastigingga pul tashab qo'yadi. Sharoitingni to'g'irlab olasan. Rahmat, rahmat, rahmat do'stim. Qani do'stim? Ko'taramiz. Doim ishlarimizda rivojini bersin. Uşa da, uşa. Aa, gap yok, gap yok, gap yok. Ya, assalamu aleyküm. Yaşımızlar. Akmal yaşımızın orada. Ben otur. Damla. Yürüpsen mi papkeni kucaklap? Aa, yaşı, rahmet. Akmal, orada senin de işin bu arada. Sen doim ishi bilan kelasan o'zi. Ishing tushsa yo'qlab qolasan. Ha, bu kishim biznesmenda. Doim ish bilan keladilar. Undan ko'ra shefga iltimos qilsang bo'lmaydimi? Akmal, o'rtoq. Hozir o'g'lim og'ir betob kasalxonaga tushib qoldi. Operatsiyaga biroz pul kerak bo'lyapti. Shunga biroz puldan yordam qilib turgin o'rtoq. Pul deysanmi? Pul deganlari seni tanimasa ham kerak. Iltimos. 2-3 oyda qaytaraman albatta. Ey. Oladigan 2-3 million oyligini pul deyapsanmi? Oyligini albatta qaytaraman Akmal. Juda ham zarurda. Iltimos, berib turgin. Surgin ey. Odam undan ko'ra harakat qilish kerak. Hammadan pul so'rayvermasdan. Shefni ko'ryapsanmi? Qanaqa omadli odam. Yaqinli, nima deyapsan? Qanaqa omad? Hammasi o'zimni harakatim bilan bo'lgan. Odam ishini ko'zini bilish kerak. To'g'ri do'stim. Omad deganlari qalin-qalin kitoblarda bo'ladi. Quyundan ko'rani undan. Akmal, o'rtoq. Hozir zudlik bilan o'g'limga pul obormasam bo'lmaydi. To'g'ri. Alloh senga boylik berdi, mansab berdi. Balkim meni yo'qchilik bilan sinayotgandir. Biror kun menda ham bo'lib qolar o'sha pul. Nima deyapsan? Hammasiga o'zim erishganman. Nasihatingni borib, operatsiyada yotgan bolangga aytasan. Tur yo'qolgan bu yoqdan.
gapire. Bopladin. Hech qachon ish yurishmaydi bu aqllingni. Pul berganingda ham qaytarib olarmasding. Bundan keyin ikki quloqing bilan ham eshitib olgin. Boy bo'lishimga o'zim sababchiman. Bo'ldi do'stim. Ek go'r soxtalar. Bo'ldi. Tushundim. Do'stim. Men qarang. Maylimi sizni 1 minutga. Tinchligimda? Nima? Biror ayib ish qilib qo'ydimmi? Yo'q, hammasi joyida. Siz o'tiring, bir gapim bor sizda. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Siz xijolat bo'lmang. Tinchligim aka. Kimsiz? Tanimadim. Men shu kafeni bosh xo'jayiniman. Hozir ichkaridan o'tib ketayotganimda suhbatingizni eshitib qoldim. Ha. Farzandingiz kasal ekan. To'g'risi, men o'rtoqlarimdan umid qilib keluvdim. Pul berib turishar deb. To'g'risi, o'g'lim hozir balnisada. Unga pul olib bormasam bo'lmaydi. Endi xudo mana shunaqa sinovlar bilan sinaydi insonni. Tushidashga majbur bo'lar ekansiz. Men bugun maoshimni oluvdim. Bilasiz, daromadimiz katta. Mana shuni sizga ilindim. Farzandingizni sanaman, kasalxonadan olib chiqmasangiz, bag'ringizga qaytib olsa xursand bo'lardim. Oling. Yo'g'i, nima deyapsiz? Axir men sizni tanimayman-ku durustroq. Pulingizni ololmayman, to'g'risi. Siz xijolat bo'lmang. Yo'q. Xijolat bo'lmang. Siz mani tanimaysiz. Men ham sizni tanimayman. Juda noqulay bo'ldi-da. Men o'rtoqlarimdan umid qilgandim-da, ochig'i. Tushunaman, lekin o'rtoqlaringiz hamma gapini eshitdim. Boshqa qayerga borasiz? Nimadan umid qilasiz? Boshqa yo'lingiz yo'q. Olishga majbursiz, do'stim. Bu yerda 10 ming dollar. Yo'q. Ololmayman pullaringizni. Uzr. Farzandingiz uchun oling. Yaxshi kunlarda qaytarasiz. O'lingizga pul tushib qolsa, olib kelib berasiz va meni qayerdan topishni bilasiz. Oling. Sağ bo'ling. Rahmat. Rahmat sizga. Bolangiz tuzalib ketsin. Xo'p. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Assalomu alaykum. Charchamayapsizmi? Yaxshimisiz? Keling, o'tiring. Meni tanidingizmi aka? Ha, tanigandek bo'ldim. Yaxshimi o'zingiz? Yaxshi, rahmat. O'zingiz qanaqasiz? Sizga shukr, rahmat. Mana bu siz bergan pullar aka. Omonatingizni qaytarib oling aka. Rahmat. Yaxshi bo'lib ketdimi? Eson Allohga shukr. Hammasi o'tib ketdi. O'g'lim operatsiyasi juda yaxshi o'tdi aka. Siz sabab bo'lib ishlarim qabrasa yurishib ketdi aka. Qoringizga yaragan bo'lsa, bergan pulim sizning hayotingizni yaxshilagan bo'lsa, men xursandman. O'g'lingiz ham sog'ayib bag'ringizga qaytgan bo'lsa, xursandman. Bularning hammasi u yoqdan. O'zingiz aytgandek, biz bir sababchimiz xolos. Lekin ko'rinishingiz shak emas, o'zgarish bor. Hozir ishlarim yaxshi aka. Lavozimim ham ancha ko'tarilgan. Topish tutish ham, xudoga shukr, shunga qarab bo'lyapti. Yashang. Yana bir bor sizga kattakon rahmat aka. Yaxshi kunlarda ko'rishaylik. Sog' bo'ling. Rahmat aka. Omon bo'ling.
hazır telefon qoraman. Urtoq yaxshimisan? Puling bo'lsa 5-6 ming berib turgin. Ichmasam bo'lmaydi. Vashi mazam bo'lmayapti. Tomirlarim tortishib ketyapti. Qadirdonim, Toyir. Boyadan beri sen arqangdan chaqiraman, eshitmaysan, yaxshimisan? Ishlaring yaxshimi? Yaxshi. Savollaring yaxshimi? Yuribman-da o'zim ishlarim bilan. Ishlaring zo'r bo'lib ketdi deb eshitdim. Ye, Shokir. Keldingmi, do'stim? Ey, Alkash. Sen ham shu yerdamsan, dich. Tur, yo'qol bu yerdan, sasimagin. Qo'y buni, do'stim. Bu shunaqa odam. Beburt edi bu. Odam bo'lmaydi bu. Toyir, do'stim. Ishlaring zo'r bo'lib ketdi deb eshitdim. Xursand bo'ldim. O'zi sen yoshligingdan bo'ladigan bola eding. Men senga avvaldan ishonardim. Endi yoningdan menga ham bitta ish topirasan, o'rtoq. Kechirasan, meni yonimda senga o'xshaganlarga ish yo'q. Biroz qidirsang, avvaldan omadiga ishonadigan birorta do'sting uchrab qolar. Ha. Senga yana bir gap. Yigit kishini ori bilan o'ynasang ham, hech qachon omadi bilan o'ynashmagin. Shepim.
Hech qachon hammasini o'zim qildim demang. Alloh xohlamasa, hatto labingizni ham qimirlata olmaysiz.